الشام صرخت آه. صبرا يا نفسي، صبرا يا نفسي معنا الله ورحاب الشام، ورحاب الشام Yurtingizda pir edingiz birodar, barcha uchun sir edingiz birodar, o'zgalarga shir edingiz birodar. Alloh yo'lda sabr qiling birodar. Hamma narsa tal bo'latdi vatanda, barimilingiz sarf bo'ldi safarda, hijrat qilding inshaalloh zafarda. Alloh yo'lda sabr qilgin birodar. Bir kunlarda huquqing bor qo'lingda, uydan chiqsang mashina bor yo'lingda, setib olsang hamma tayyor pulingga, faqir bo'lding, sabr qilgin birodar. Dachingizda ota-onangiz bor edi, ahli bolangiz har vaqt sizga yor edi, vataningizda din yo'lingiz tor edi. Jannat uchun sabr qiling birodar. Kunda-kunda siz yoqtirgan taomlar, iztirobliq hurmatlikdi salomlar, mana amdi ustoz bo'ldi balanglar. Alloh uchun sabr qiling birodar. Vataningda barcha sening ixtiyor, gulchimanni qilar eding sen sayyor, bu kunlarda buyruqlarga sen tayyor. Ummat uchun sabr qilgin birodar. Arzularing qalblarda qolarkan, bor narsangni baytul moldan olarkan, ummat g'ami har xizmatga solarkan. Alloh uchun sabr qilgin birodar. Bir zamonlar chabdas eding yo'lingda, bu kunlarda hasa tayoq qo'lingda, xizmat qilar birodarlar ko'yingda, sinoqlarga sabr qilgin birodar. Ota-onang o'z yurtingda o'tingda, mal'un kofir azor berar yurtingda, hamshirlar qiynalmoqda sotlarda, din yo'lida sabr qilgin birodar. Mazlumalar oyoq osti so'loqda, ustozlarimiz o'ltirildi so'roqda, azoblanar million yetim piroqda, jihad yo'lda sabr qilgin birodar. Xo'rlanmoqda kofirlarda Qur'oning, zo'rliq bilan etilmoqda zuvoning, qachongacha batlanmaydi Qur'oning, tavhid yo'lda sabr qilgin birodar. O'z yurtingda kofirlarning bayriqi, mahallangda ig'noqshiydi tayliqi, barcha madan uning bo'ldi boyliqi, qisos yo'lda sabr qilgin birodar. O'zi xolab o'ltirmoqda buvoqni, eshik oldiga qo'yib oldi to'soqni, jasad bilan to'yg'izmoqda qo'rsoqni, janggohlarda sobit turg'in birodar. Unutmag'in sen zamonda xalifa, ummat uchun birlashmaklik mu'minlar, mujohidlar ochimiz yangi sahifa, izzat uchun sabr qilg'in birodar. Inshaalloh oliy bo'lar shariat, yetishmakda avlodlarga karomat, jihodimiz davom etar qiyomat, shahodatga hiris bo'ling birodar. Inshaalloh oliy bo'lar shariat, saltanatlar davom etar qiyomat, yetishmakda avlodlarga karomat, ummat uchun sabr qilg'in birodar. ورحاب الشام صرخت آه. صبرا يا نفسي، صبرا يا نفسي معنا الله.